Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan uychi bolalar. Bir sotu 3 xona plyus hol. Xuddi shunaqa uydan 4 ta bor. 3 xona plyus hol, kirib yashashga tayyor, yevro remont, теплый pol, uyi ichkarini ko'rib boqamiz. Kiraverishda bu yerda ikkita darvoza bor, ya'ni bu yerda kiraverishda прямой holga kirasiz va u yoqdan mashinani qo'yib bemalol ichkariga kirsangiz bo'ladi. Bu yerda holimiz shinamgina. Kiraverishda chap qo'lda bolalar yotoqxonasi. Kattalar yotoqxonasi va ichkarida sanuzel bor. Вообще это bir sotixga 3 ta sanuzel вообще zo'rda. Общий sanuzel. U yerda mana yana bitta sanuzel. Bu yerda mana kuxnya, kuxnya mebel o'zini joyida qoladi. Bu yerda mehmonxona. Tashqarida boyagi joyimiz, mashinani bemalol qo'yib foydalansanglar bo'ladi. U yoqdan ham chiqish joy bor. Xullas, bu uyimiz ham bir sotix, manzilli etdik. Xonobod masjidni yonida, ko'chani yuzidan ozgina kiriladi ichkariga. Uyimiz narxi 72 ming dollar. Bizani kuzatinglar, sizlar bilan uychi bolalar. O'sha gap, uychi bolalar orqali har bitta olingan uyga bittadan televizor bonus sifatida beramiz.